Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yunusobod tumani Otchopar yangi mahallada joylashgan 608 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy bo'ladi. Binoni umumiy kvadraturasi 400 kvadrat. 6 ta xonasi bor, 5 ta sanuzel. Imoratning umumiy ko'rinishi 7 sotkaga ozgina yetmaydi. 608 sotuk. Bu joyda mana darvoza xona, 3 ta mashina sig'adiganlik joyi bor, naves tegida. Imoratga 3 ta eshik orqali kirsa bo'ladi. Yaqinroq kelib ko'rsataman, mana o'ng tarafdagi eshikdan kuxnaga kirsa bo'ladigan joy bor. Imoratning ichiga kirganda yana bir marta ko'rsataman bu joylarni. Ko'rib turgan joyingiz paradniy vход. Hovlida kattagina joy, zelenoy zonaga ajratilgan. Paliflari o'tkazilgan. Hovlida bisetka bor, oldida hojatxona. Hovlini bir burchagida basen joylashgan. Basenning razmeri uzunasiga 7 metr va eniga 3,5 metrni tashkil qiladi. Chuqurligi 1 metr 80 santimetr. Bu uy sifatli mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Hozir video davomida o'zingizlar ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Hovlining etagida yana bir qavatli imorat tushgan. Asnavoy binoga kirish uchun mana 3-chi eshik. Bir qavatli imoratning ichida kamin uchun mo'ljallangan joy, dam olish zonasi. Va bu joyda yozgi kuxna joylashgan. Hozir imoratga kirganimizda bu joyini ko'rsataman, planirovkasi tushunarli bo'lish uchun shu letnik kuxnadan asnavoy binoni ichiga o'tsa bo'ladigan joyi bor. Demak, bir qavatli imoratni ichi tushunarli bo'ldi. Kamin uchun ajratilgan joy, dam olish zonasi va oldida yozgi kuxna. Endi imoratning ichiga kiramiz. Ikkinchi qavatda mana balkon qismiga chiqsa ham bo'ladi. Kichikroq balkoni bor. Demak, imoratning ichiga kirib olamiz. Imoratga kirganimizda 10 tarafda oshxona joylashgan. Bu joyda mana paradniy vход, prixozhka, kirib kelish va chap tarafda zal. Zalning razmeri uzunasiga 9 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Hozir hovli tarafdan ko'rsatganimizdek, bu joyda ham eshik qoldirilgan, basen tarafga chiqsa bo'ladigan joy. Imoratga kirganda o'ng tarafda oshxona joylashgan. Hovli tarafga chiqsa bo'ladigan eshigi hozirgina ko'rsatdik bu joyni. Va bu oshxonani ko'rinish. Kuxna, stolovi.
mücadele bitti konu. Kladovki için mücadelenge halını komptu. Ve bitti burçaya gigi kürüyüş maslaması ornatılınge praşini kılıp faydalanseyem bulun. Mücadele bana fazla bir kavatli imaretti işe girgenimizde de kamini bile letnik kuhne cöyleşken konu. Demek bu cöylene imaretti içeki uçu buladı ve şu bir kavatli imaretti teki de küçük o podolu var. Kladovka sıfatı faydalanışam. Birinci kavatta oshxona, zal, hol ve bu joyda umumiy yuvinish xonasi bilan birinchi qavatda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona joylashgan. Bu yotoqxonaning ichida alohida xona ajratilgan garderob uchun. Xohlovchilar bo'lsa, bu xonani sanuzelga moslashtirib olsa ham bo'ladi, imkoniyati bor. Va bu joyda birinchi qavatdagi umumiy yuvinish xonasi. Shunaqa yaxshi sifatli vannalar o'rnatilgan. Unitas, BD va shu joyda turk hammomi joylashgan. Birinchi qavatdagi planirovka tushunarli bo'ldi. Endi uy ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Mana zal qismidagi oyna romligiga e'tibor berishingizni so'raymiz. Katta-katta vitrajli, palatsenli romli qilingan yorug' xonali, katta-katta keng va yorug' xonali tushgan. Demak, endi uy ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Endi uy ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. İkinci qavatga ko'tarilganda hol joylashgan. Xonalarni joylash tartibi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona ichida garderob sanuzeli bilan bu joyda bolalar uchun ajratilgan ikkita xona va bu joyda koridor bo'ylab o'tganimizda ikkinchi qavatga ko'tarilganda o'ng tarafda sanuzel, garderob va yana bitta yotoqxona joylashgan. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaga kiryapmiz. Bu uy qurilishda sifatli qurilish mollaridan foydalanishgan. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonani ichidagi yuvinish xonasi. Bu joyda garderob uchun mo'ljallangan joy. Razmeri 2'ye 3.5. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Remontlariga ahamiyat bersangiz, ortiqcha narsa ishlatilmagan, ortiqcha bezeli, jimjimador, mana bu tilla narsalar, unaqa medaga tegadigan darajada emas. Hammasi o'z o'rnida qilingan sifatli remont. Ve
yeşili, Akbar Rizçi yeşilleri o'rnatilgan. Bu joyda mana holdan eshik qoldirilgan. Balkon qismiga chiqsa bo'ladi. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Hamma xonalarga tuplik polda o'tkazilgan. Spaniyalarda ko'pchilik xohlamaydi tuplik pol bo'lishini, uni o'chirib qo'ysa bo'ladi. Regulyatorlari bor. Bu joyda mana ikkinchi qavatdagi 3-chi kechirasiz 4-chi yotoqxona. Va bu joyda bitta katta xona umumiy garderob uchun ajratilgan. Demek bu joy Yunusobod tumani Otchoparda joylashgan. Salkam 7 sotul yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy, binoni umumiy kvadraturasi 400 kvadrat. Uy mana ikkita uryvinli birinchi va ikkinchi qavat. Uyga eng tepa qismi mansardasi bor. Hozir videoda bu joylarni ko'rsatmadim. O'sha yaxshi narvo o'rnatilgan va hozirgi paytda mansarda qismi remont qilinmagan. Shu sababdan men tepasini ko'rsatmadim. Yana bitta ko'rsatilmagan narsa bu uyda katelni bo'ldi. Katelni shu bir qavatli imoratning ichiga kirganimizda uy podvol qismida joylashgan basseynni filtrlari va katel. Katel nemetskiy katel o'rnatilgan. Texnikali uyda jihozlangan texnikali hammasi italyanskiy. Bu uyga qiziqadiganlar 99856780 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Narxini yozib qo'yamiz. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.